assalomu alaykum aziz do'stlar bugun biz sizlar bilan price action haqida gapirib boramiz price action yoki svichnoy analiz svichnoy analiz bu shamchalar tahlili deb nomlanadi bu texnik tahlilni bitta bir yo'nalishi deb olsak ham bo'ladi bu narsani inglizchalar price action deb nom qo'yishgan bu narsaga ya'ni price action bu nima degani kelinglar man hozir grafikka o'tkizib

ya'ni qo'pol e, qilib gapirganda narx harakati price action e, strategiyalarida yoki price action pricetexanalizida e, ko'pincha holatlarda shamchalarni hisobga olishadi mana mana bu yerda shamchalar to'plamini ko'rmoqdasizlar mana shu shamchalar to'plami price actionga yo'naltirilgan bo'ladi ya'ni man bu narsani hozir kattalashtiradigan bo'lsam har bitta sham buni nomi sham ya'ni svicha har bitta sham o'ziga yarasha ma'lumotni ichida saqlaydi va mana shu shamni shakllanishiga qarab turib biz tahlil qilishimiz mumkin va bitim ochishimiz mumkin и bozorda daromad qilishimiz mumkin yoki ziyon agar noto'g'ri topgan bo'lsak shu biz hozir sizlar bilan mana shu narsani ko'rib chiqamiz ya'ni har bitta shamni o'ziga yarasha nomlanishi bo'ladi misol uchun buni nomi bitta mana buni nomi boshqa mana buni nomi boshqa buni nomi boshqa har xil nom bor mana buni nomi boshqa biz hozir shamlarni turini nə o'rganib chiqamiz ya'ni bularni turi o'ta ko'p bugungi kunda man sizlarga judayam bir ko'p uchraydigan va taniqli shamlarni ko'rsataman va shular haqida biz so'z olib boramiz va bitim ochish qanaqa qilib bitim ochish kerak bular bilan qanaqa qilib savdo qilish kerak mana shu narsalarni man sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman ho'p kelinglar biz birinchi navbatda shamlardan boshlaylik ya'ni sham bu nima degani bu yerda mana siz ko'rib turibsiz в принципе bu mana mana bu narsa bu sham bitta sham time framga qarab o'zgaradi deylik hash to'rt time frame bo'ladigan bo'lsa bu narsa har to'rt soatda shakllanadi degani hah bir time frame bo'ladigan bo'lsa har bir soatda shakllanadi ya'ni ochilish yopilish vaqti ровно oltmish daqiqa ha birho to'rt soat endi bu sham bu yerda bizga qana qanaqangi ma'lumotlar bu sham bizga bermoqda birinchi navbatda maksimum va minimumlar ya'ni narxni deylik bu narsani man d bir deb olay mana d bir frame ya'ni bir kun ichida yigirma to'rt soatda shakllangan sham d bir time framdagi mana shu bir dona sham bizga qanaqangi ma'lumot bermoqda bu yerda maksimum ya'ni kun davomidagi eng yuqori nuqta minimum kun davomidagi eng pastki nuqta agar sham yashil rang bo'lsa ya'ni yuqoriga harakatlanuvchi sham bo'ladigan bo'lsa mana ochilish joyi mana bu yerda bo'ladi bu shamchani ochilishi va yopilish joyi mana bu yerda bo'ladi bu bir kunlik shamni yopilishi va qarang narx mana bu yerdan ochilgan ya'ni sham mana bu joyda ochilgan kun davomiga pastga tushgan tepaga chiqqan va mana bu diapazonda yopilgan keyin ya'ni mana mana bu yerda ochilib mana bu yerda yopilgan bu yerda ochilgan mana bu yerda yopilgan и mana shu joy bu buni tanasi hisoblanadi va lekin kun davomida eng yuqoriga chiqqan joyi mana bu bo'lgan eng minimumga tushgan joyi mana bu bo'lgan mana shunaqangi tahlil qilishimiz kerak bu o'sib boruvchi shamda ya'ni narx yuqoriga chiqsa bu pastlab boruvchi sham narx pastga qarab tushsa xuddi o'sha maksimum o'zgarmaydi mana bu eng yuqoriga chiqqan narxi eng pastga tushgan narxi shamchani ochilgan joyida farq bo'ladi o'suvchi shamda ochilgan joyi mana bu bo'ladigan bo'lsa pastga tushuvchi shamda ochilgan joyi mana yani, ma bu yer bo'ladi ya'ni mana tanası, ma bu joy bo'ladi va buni yopilgan joyi mana bu yer buni tanasi mana bu joy hisoblanadi endi qisqa ma'lumot shamchalar haqida tushunchaga ega bo'lishlaring uchun endi bu narsani biz sizlar bilan tushundik endi kelinglar shamcha tahliliga o'tadigan bo'lsak так так man sizlarga nima tayyorlab qo'ygundim skrinshotlar tayyorlab qo'ygandim ular yo'q bo'lib qolibdi tak hozir topamiz ho'p mana mana bu faylni man sizlarga ko'rsatmoqchi edim hop price actionni ya'ni shamchalar tahlilini birinchi tahlili bizda doji shamchalaridan boshlanadi bu hamma tahlil bizga yaponlardan kelgan yani, va bularni nomi yaponskiy svechi deb nomlanadi даже so, mana treding viewni oladigan bo'lsak ham tredingvie grafik ko'rinishlarini mana bu yerda topsak bo'ladi yani, bu yerda yozib qo'ygan candles deb ya'ni buni to'liq nomi japanese candles ya'ni yaponskiy svechi yapon shamlari endi uh, kelinglar yana biz o'zimizni rasmimizga qaytamiz bu yerda bizni birinchi boshlanadigan shamimiz shamimizni turi doji shamlari bo'lmoqda doji shamlarini biz qanaqa qilib o'qishimiz kerak doji shamlarini принципе ko'rinishi taxminiy ko'rinishi mana shunaqangi bo'ladi bu yerda bir necha xil turi belgilangan sizlarda doji shamni o'zi nima degani biz sizlar bilan bilib oldik nardni minimumi bor naqd narxni maksimumi bora va tanasi bor mana o'sha tanachasi dojida tana yo judayam bir kichkinagina bo'ladi mana mana bunaqangi sham bo'ladi deylik yo nomiga bo'ladi mana mana bunaqangi yo mutlaqo bo'lmaydi mana a plusga o'xshab qoladi mana mana bu shamchaga o'xshab qoladi bo'lmaydi ya'ni buni bu yerdagi maqsad sizga bu sham berib turgan ma'lumot shunday o'qilishi kerakki narx ma'lum bir vaqt mobaynida bu yoqqa bordi bu yoqqa bordi lekin va uh, oxiri ochilgan joyi mana shu yerda edi yopilgan joyi ham taxminan mana shu yerda bo'ldi ya'ni narxni ochilgan va yopilgan joyi taxminan bitta joyda bo'ladi yoki o'shanga yaqinroq joyda mana qarang mana bu yerda narx yashil ya'ni och uh, sвecha ya'ni narx mana bu yerda ochilganda mana bu yerda yopilgan yoki bu yerda pastga pastlab boruvchi shamchada mana bu yerda ochilganda mana bu yerda yopilgan bu yerda yopilgan yopilgan ochilgan yopilgan joyi bitta joyda belgilangan mana shunaqangi bu sham bozorda uchraydigan bo'lsa biz buni свеча неопределенности deymiz ya'ni noaniqlik yani vaziyat noaniq uh, vaholanki sotib oluvchilarni va sotuvchilarni kuchi bir xil va bozor ikkilanib qoldi o'sha şey zahoti bozor ikkilanib qoldi nima qilishni bilmadi sotuvchilar dalsha sotmadi sotib oluvchilar sotib olmadi mana shunaqangi ellik ikki yillik vaziyat uni dojini turi rosa ko'p buyerta uchta turi bu yerda sizlarga belgilangan e, bu yerdagi uchta turi birinchisi длинноногий doji ya'ni uzun oyoqli doji uzun oyoq deyilganda mana buni soya deydi mana bu soyasi uzun ikkala tarafga ham pastga ham tepaga ham mana mana bu yerda uzun va tanasi ingi ingichka mana ingichka tana ingichka tana lekin soyasi uzun bularni nomini dlinоногий deb nomlanishadi mana mana bunaqangi ko'rinishda bo'ladi sizlar o'zi yani. ko'rib oldilaring ikkinchisi mogila yoki qabr toshi doji deb nomlanadi bu yerda uzun oyoq bo'ladi mana mana bu yerda ko'rib turibsizlar ya'ni soyasi o'ta uzun bo'ladida i tanasi ingichka bo'ladi yoki umumn mutlaqo bo'lmaydi mana mana bunaqangi holat bo'ladi mutlaqo bo'lmaydi sal chiroyliroq chizsak mana bunaqangi holat bo'ladi tanasi umuman bo'lmaydi ya'ni bu yerda nima bo'lgan narx mana bu yerda ochilganda borganda yana qaytib kelganda yana mana shu yerda yopilmoqda mana shunaqangi holat bo'lgan bu yerda keyingisini nomi strikaza ya'ni ninachi bu yerda nima yani bo'lgan mana e'tibor bering tanasi praks... yo'q hisob ochilgan yopilgan joyi bitta na narxda ya'ni bu yerda nima bo'lgan narx mana bu yerda ochilgan narx pastga qarab tushib chiqqan дaлshe tepaga qarab borgan yana mana shu yerda narx yopilgan keyin mana shuni nomi a, strikaza ya'ni ninachi deyiladi bu narsalarni treyderlar Mm, faqat o'zini ham ishlatadigan holatlari bor ya'ni hech narsaga qarashmaydida deylik uh, uh, qabr toshi yo ninachi yo uzun oyoq doini ko'radigan bo'lsa qanaqangidir e, bitim ochishadi boshqa hech qanaqa filtrga qaramasdan bu xato aaz do'stlar обязательно sizda qanaqangidir qo'shimcha подтверждение kerak bo'ladi sizga yoki okay? yana qanaqadir поддержка kerak sizga то что да mana mana bunaqangi holat bo'ldida sham mana bunaqani yopildi ninachi bolib yopildi va manga yana qo'shimcha подтверждение там bu mundoq bo'ldi bu bundoq deyapti bu bundoq deyaptida i shuni hisobiga man hozir mana bay ochsam bo'ladi chunki uchta to'rtta beshta signalim bay bo'lib turibdi bu yerda ana keyin bo'ladi faqatgina bitta shamga ishonib qolish bu xato hu bu длинноногий ya'ni dojilrga keladigan bo'lsak bu yerda dojilardan tashqari yana bizda поглощение ya'ni yutib yuborish degan sham bor lekin undan unga o'tishdan oldin kelinglar biz grafikda sizlar bilan frame yevro dollarda hozirgi ko'rgan doji shamchalarimizni ko'rib chiqamiz va mana birinchisini ko'rsanglaring bo'ladi mana mana bu yerda keltirilgan sizlarga mana mana shu shamcha mana shu shamchani biz doji shamcha deb nomlasak bo'ladi qarang ochilgan yopilgan joyi taxminan bitta va soyalari uzun uzun bo'lib ko'rinmoqda taxminan mana shunaqangi shamcha uzun oyoq doji deb biz buni nomlasak bo'ladi yana qayerda ko'rgan bo'lamiz bu shamchalarni mana mana bu yerda qarang bu yerda qabr toshiga e, o'xshagan shamcha hosil etilgan mana qarang keldi ochilgan yopilgan joyi bitta rasmda qangi rasmda ham agar biz sizlar bilan ko'radigan bo'lsak mana mana bu yerda qarang qabr toshiga o'xshagan shamcha mana mana bunga qarangda mana bunga qarang Paç, почти bitta narsa почти bitta narsa endi keyingisiga o'tib yana oqtarib ko'rsak bo'ladi mana bu yerda bor mana turibdi mana bu yerda bor mana turibdi mana bu yerda qarang вообще kitobda ko'rsatib qo'yilgan mana mana bu shamchamiz mana bu shamcha shamchah kitobdak ko'rsatilgan mana bu ham doji ya'ni nar tepaga qarab ketmoqda lekin bu mana bu yerda doji shamchani hosil qilgan uzun oyoq dojini hosil qilganda и bozorliklar ikkilanib qolgan qarang mana bu yerda qizil bo'lgan дальше yana qizil bo'lgan mana bu sham ma sotaylikmi sotmaylikmi deganda de, ikkilanib qolgan sotib satı, satı, oluvchilar esa ya'ni bayga kirib turganlar sotib olaylikmi sotib olmaylikmi deganda de, дальше keyin masala hal bo'lib hamma sotib olgan deylik trend yuqoriga qarab yo'naltirilgan endi ıı, bu doji masalasi bo'yicha grafikda yana ko'p topsak bo'ladi mana yana bitta mana yana bitta dojini turi dojini turi ham juda yam ko'p lekin man sizga hozir endi bazaviy turlarini berdim keyingisi keyingi formatsiyamiz bizda yutib yuborish formatsiyasi engulfing kandel deyiladi yoki поглощение поглощениеni ham yutib yuborishni ham ikkita uslubi bor ayiqchi yutib yuborish buqacha yutib yuborish yoki медвежий поглощение бычий поглощениеu mana shu yerda bu sizlarga ko'rsatilgan так mana mana bu yerda bu ko'rsatilgan медвежьие поглощение bu birinchisi быи поглошение bu ikkinchisi bu Qaren, moqta, a, a, man niad медвежие поглошениеa nima bo'ladi qarang narx yuqoriga harakatlanmoqda e обязательно yuqoriga harakatlanishi kerak narx yuqoriga harakatlanmoqda mana sell yuqoriga и qanadir oxirida qanadir sham paydo bo'lib yopildi a bundan keyingisi esa tanasi bilan buni tanasini va oani o'zini razmerini ham yutib yubordi полностью yutib yubordi mana qarang ya'ni qo'pol gapirganda bu shamni razmeri qora shamni oq shamni razmeriga razmeri nisbatan katta qizil sham pastga qarab qora e, sham pastga qarab ketmoqda degani to'g'i rangda belgilangan shuni hisobiga biz bilamizki demak mana shu holat bozorda uchraydigan bo'lsa narx katta ehtimol bilan pastga yurib beradi bu bizga qanaqangidir bitim ochib daromad qiliolishimizga yordam beradi xuddi shuni teskari modeli бычи поглщение ya'ni buqacha yutib yuborish narx pastga harakatlanib kelgan mana bunaqangi sham hosil ettirgan va bundan keyingi holat esa qarang uzun shamdek bitta oldingi shamni mana mana bu sham mana bu sham bitta oldingi shamni yutib yuborgan ya'ni razmeri bilan ya, mana agar tanasini razmerini oladigan bo'lsangiz bu, bu buni soyasini ham tanasini ham polniй yutib e, tashlagan mana shunaqangi holatdan keyin biz mana shu sham yopilgandan keyin ko'pincha taxmin qilinadiki narx yuqoriga qarab harakatlanadi qancha nich hech kim bilmaydi но no biladiki yo'nalish hozir bayga qarab bo'ladi и treyderlar shundan daromad qilib olay deb harakat qilishadi endi kelinglar biz bu narsani yana bozorda ko'rib chiqadigan bo'lsak youtub yuborishni bozorda ko'rib chiqamiz так ну deylik mana mana bu holatda mana bu holatda narx yuqoriga qarab harakatlangan mana harakatlangan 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 va oxir impulslardan keyin qarang mana bu shamchani bu yerda ham bolg'a bor endi bolg'a bu keyingi mel Uh, boshqa model uh, bu yerda yani. mana man, bu kichkinagina shamcha bitta oldingi shamni tanasi bilan yutib yuborgan shuni hisobiga mana bu yerda sell ochib stop lossni mana bu yerga treyderlar qo'yib qo'yishadi bu bitta sistema uh, boshqa joyda ko'rib chiqsak bo'ladi sizlar bilan deylik мощныйрок uh, ishlagan joylarinistorda hozir qiynalib qolamiz sal kshiroq o'taylik mana aziz do'stlar qarang hozir yutib yuborish holati sodir ettirilmoqda endi bizga yaxshi bo'lardiki agar buni tanasi mana hozirgi yashil shamchani tanasi mana shu atrofda yopilsa bu sham mana bu sham sari sham qizil shamni yutib yubordi degan narsani anglatishi mumkin mana shu yerdan bayga keyin yu yutib yuborgan joydan yopilgandan joyga bayga kirib stop lossni minimumga qo'yib qo'yish kerak bo'ladi aziz do'stlar так bu endi бычий поглошение ya'ni buqacha youtube yuborish так mana bu yerda медвежий поглощение bo'lgan shunaqa deb hisoblab turamiz mana bu yerda медвежий поглощение bo'lgan harakat qilgan harakat qilgan и qarang mana bu sham d razmeri mana mana bundoq bo'lganda ma mana bundoq bo'lgan qarang nechta sham yopib tashlayaptida mana qarang так sal qiyshiqroq bo'ldi pastdag chiziq но mayli mana bir ikki uch почти to'rtta shamni даже mana beshta даже mana buni ham man oltita oltita shamni padrad yutib yuborib pastda yopilgan tanasi bilan katta sizni qiladigan ishingiz bu holatda judayam oson siz qiladigan ishingiz mana shu yerdan sell ochib turib stopo mana bu yerga qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi xuddi shunaqa va hisoblab chiqsangiz ham bo'ladi stop los taxminan oltiyu olti punkt narx min maksdan to'qqiz punkt atrofida yurib yurgan минимальный birga bir olsa bo'ladi а так bir yarimga bir yurib yerganda tushundika bu yutib yuborishga oid bo'lgan давайте yana bir bitta yutib yuborishlarni sizlar bilan uh, ko'rib chiqamiz mana mana ma bu holatda bo'lgan bu narsa yana bitta narx yuqoriga harakatlanishni işte, boshlagan и mana bu shamcha şamçe... почти ikkita oldingi shamni yutib yuborgan pastga qarab медвежий поглощение endi siz mana bu yerdan silga kirishingiz kerak stop loss mana bu yerga qo'yilishi kerak endi agar hisoblaydigan bo'lsangiz siz stop losingiz taxminan to'qqizu uch punkt lekin bu joydan minimumgacha o'ttiz bir punkt bergan ya'ni почти uchga bir daromad bergan bu sizga xo'sh bu уjе поглощениеa yo'naltirilgan sham hisoblanadi endi ya'ni yutib yuborishga endi keyingi modelimiz esa keyingi modelimiz bizda pinbar buni o'zining nomi Pinokyo, no Pinokyo demasdan ko'p kishi pinbar deyishadi pinbar qanaqangi ishlaydi aziz do'stlar pinbarda ta sham kerak bo'ladi bizga kitobiy agar oladigan bo'lsak bizga 3 ta sham kerak bo'ladi birinchi sham chap ko'zi bo'ladi mana bu chap ko'zi keyin burun bo'ladi keyin o'ng ko'z bo'ladi mana shu narsa sodir etilsa bu pinbar modeliga kiradi bu yerda medvejiy pinbar bar chunki pinbar tepadan pastga qarab turibdi tanasi pastda soyasi tepada bu degani narx bundan keyin katta ehtimol bilan pastga qarab ketishi kerak deb aytilgan bu yerda teskari pinbar bichi pinbar bu yerda boshqacha mana chap ko'z o'sha o'sha burun o'sha o'sha o'ng ko'z o'sha o'sha va xuddi uh, shundak bu bizga aytmoqdaki pinbar pastda kelganligi uchun naqd yuqoriga qarab harakatlanadi degan narsani anglatmoqda bizga pinbar bilan ishlashni uchta uslubi bor uchta uslubi bor pinbar bilan ishlashni ya'ni u uslublar anaqangi birinchi uslub misol siz mana bu yerda pinbar formatsiyasini ko'rdingiz hamma yoq javob bermoqda birinchi qiladigan ishingiz mana bu svetcha yopiladi manshu shamcha yopiladida pinbarga o'xshab bitta oldingi chap ko'zi ham bor o'ng ko'zini shakllanmasdan kutib turib siz mana bu yerdan bay bitim ochsangiz bo'ladi mana shu yerdan buy ochasiz loss обзтно soyani tagiga qo'yishingiz kerak ну no deylik tay qanaqangidir там минимальный birga bir hisoblasangiz ham o'zi yaxshi daromad bergan bo'ladi judayam bir ko'p kishi Aa, bu yerda ikkinchi shamdi ya'ni o'ng taraf o'ng ko'zdi shakllanishini kutishadi но no, man uchun bu unchalik yaxshi emas chunki mana shu katta harakatni qo'yib yuborgan bo'lasiz bu unchalik yaxshi narsa emas tek profit mana stop stoplos youtube yuborishda ham pinbarda ham hamda yo локальный minimum максимумga qo'yiladi yo o'sha kirib turgan shamchigizni tagiga qo'yib qo'yiladi lekin spretni hisobga olish kerak bo'ladi brokerlarda undan tashqari tek profit deb so'rashadi tek profitni hamma har xil qo'yadi kimdir обратный разборотный nformatsia именно там pricei bo'yicha гrafiес anaz bo'yicha kimdir qanaqadir tex analiz darajasiga yetibordi o'sha yerda yopib yuboradi kimdir фиксированный stop loss qo'yadi deylik там o'n punkt o'n besh yigirma punkt qo'yishadi time timefremga qarab deb turib kimdir stop lossni qancha qo'ygan bo'lsa kirgan joydan hisoblab mana bu masofani xuddi mana shu yerga qo'yib qo'yishadida ya'ni bular birga bir daromad ko'rishadi keyin birga bir qo'yib qo'yishadi kimdir ikkiga bir ko'radi hammada har xil aziz do'stlar opredelenный mana bu narsa to'g'ri bunisi noto'g'ri degan qonun qoida mavjud emas shuni hisobiga o'zlaringga yoqqanini ishlatishlaring kerak bo'ladi ikkinchi kiradigan varianti limit order orqali mana qarang chap ko'z bor pin bar bor keyin nima qilamiz biz pin barni mana mana buni svecha deydigan bo'lsak mana ana svetcha deydigan bo'lsak и buni yuz foiz deb olaylik yuz foiz deb olaylik bu narsa bo'yicha siz sell limit order bilan kirishingiz kerak agar pin bar bo'ladigan bo'lsa yuz foiz emasda mana shu shamni ellik foiziga sell limit qo'yib qo'yasiz sell ana no, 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 sel limit qo'yib qo'yasiz mana shu joyga ma mana shu shamchani min maksini o'lchaysiz mana minimum mana maksimum buni o'rtasi uh, taxminan mana shu yerda bo'lishi kerak bo'ladi shuni hisobiga uh, siz o'zizga uh, limit order qo'yib daromad qilishingiz mumkin kimdir uh, maksimumni hisoblaydida pastdan deylik minimum narx ochilgan joydan hisoblaydi qarang mana bu yerda narx ochilgan joydan hisoblagan kimdir butun shamni olib o'shani yarimiga qo'yadi hammada har xil haligi определенный to'g'ri degan narsa yo'q bu yerda и yana bittasi stop order orqali bo'ladi stop orderda siz mana pin man, man, bar agar deylik shakllangan bo'lsa mana bu yerda pin bar bor mana bunga o'xshagan pin bar bor stop order qo'yilganda stop order pin barni maksimumidan yuqoriga qo'yiladi ya'ni mana pin bar bor buni maksimum yuqori mana shu joyda bo'lmoqda siz mana shu joyga buy stop order qo'yishingiz kerak bo'ladi buy stop order mana shu yerga stop loss обязателно локальный minимum yoki o'sha shamchani tagiga qo'yilishi kerak bo'ladi aziz do'stlar endi kelinglar biz sizlar bilan bitimlarni ko'rib chiqamiz ya'ni bozorni ochib bitimlarni ko'rib chiqamiz sizlar bilan shunaqangi holatlar bo'lganmi nima bo'lgan o'zi mana shu narsani sizlar bilan bir aniqlashtirib ki'ramiz kelinglar biz sizlar bilan mana oxirgi o'rgangan pinbar yoki pinokio degan shamchadan boshlaymiz mana birinchi mani ko'zimga tashlangan joy bu yerda mana bu shamcha qaranglar kitobdek chizilgan hamma yoq to'g'ri hamma yoq chotkiy bu ayiqcha youtube e, ayiqcha pinbar hisoblanadi ya'ni buni ko'rganingizdan keyin sizda ayiqcha trend opreделенный moment sodir etishi kerak bo'ladi katta ehtimol bilan va qarang narx pastga qarab откат berib yuborgan endi biz buni agar hisoblaydigan bo'lsak e, kirgan joyimiz mana shu yer bo'ladi mana kirgan joyimiz stop ellik olti punkt bo'ladi lekin narx yani bir yuz to'qqiz punt yurib bergan ya'ni ikki barabar birga ikki narx yurib bergan Uh, yana bir martalab aytib qo'yyapman take profit hisoblash uh, uh, treyderni o'ziga bog'liq yo обратный formatsiya yo prosection formatsiya yo определенный punkt qo'yadi daromadni yoki uh, nechigadir nicha qo'yadi stop lossga qarab turib stop lossga yarasha birga bir ikkiga bir uchga bir va hokazo mana shunaqangi ketaveradi endi kelinglar uh, yana bir martalab o'sha uh, pinbar simon svechani biz sizlar bilan uh, oqtab ko'ramiz mana yana bitta ko'ryapman bu yerda mana mana bu yerda Bin suviči, yana bir martalab bor bu yerga biz mana bu yerdan bitim ochamiz mana bu yerga stop loss qo'yamiz и дальше hisob kitobimizni qilishimiz kerak bo'ladi ya'ni bu yerda nima bo'lganki bu yerda stop loss taxminan o'ttiz ikki punkt taxminan stop loss lekin daromad потенциальный прибыль ikki yuz oltmish yetti punkt sakkizga bir sal kam salkam sakkizga bir bermoqda bu yerda man o'ylaymanki bu judayam bir yaxshi rezultat deb o'ylayman treyderlarga keyingi o'tiladigan shamchamiz уже yutib yuborish shamchasi hisoblanadi yutib yuborish shamchasi va mana shamchalar trendni o'rtasia sodir bo'lishi kerak emas именно biz o'rganib turgan shamchalar qanaqangidir darajada yo trendni eng pastida yoki trendni eng yuqori cho'qqisida sodir ettirilgan bo'lishi kerak o'rtada kelsa yaxshi ishlamaydi u narsa misol yutib yuborishga deylik dazi mana buni oladigan bo'lsangiz ham mana mana buni oladigan bo'lsangiz ham qarang bu yerda oltita sвetcha bor oltita svecha daе yettita sakkizta to'qqiz o'n o'n bir и mana buni olmagan o'zi mana buni buni o'zi yorolmagan o'n bir o'n bittadan bizda man sizga faqat bittasini ko'rsatyapman qarang bitta shamchani olyapmizda bu o'ntadan oshiq shamchani yutib yuborgan o'shanga yaxshi ham hisoblasak ham mana bu yerdan sel ochasiz mana bu yerga stop stoplos qo'yasiz endi qarang qanchalik bitim sizga daromad keltirgan bo'lar edi da stop katta bo'lardi bu yerda taxminan yuz punkt ну lekin ham shunga yarasha ikki yuz to'qson uch punkt ya'ni past uch yuz punkt uchga bir yurib bergan дальше ko'radigan narsamiz yana e, yutib yuborish faqat biz hozir ayiqcha yutib yuborishni ko'rgan bo'lsak şey. biz hozir buqacha yutib yuborishni ko'rishimiz mumkin ulardan e, biri mana buqacha yutib yuborish ya'ni mana shu sham mana bu ko'k sham bitta oldingi qizil shamni yutib yuborgan shuni hisobiga biz buni yutib yuborish deb hisobga olsak bo'ladi aziz do'stlar endi qaranglar bu yerda ham stop loss pastga o'ttiz punkt lekin take profit o oh, oh, uch yuz nechadir punkt bo'lib ketyapti bu уже o'nga bir bergan deb hisoblasak ham bo'ladi sizlar bilan biz hozir katta timeframdamiz kichkina tiyme framga o'tadigan bo'lsak bundan ham ko'p o'zimizga yarasha ma'lumotni именноshamcharga yarasha yo'naltirilgan ma'lumotni topib olsak bo'ladi mana kitobda dformatsiya mana bunaqangi bo'ladi mana e'tibor beringlar judayam kamdan kam uchraydi man qarang chap ko'z bor o'ng ko'z bor burun bor shuni hisobiga mana bu yerdan kirsangiz nar pastga qarab mana kelish kerak bo'ladi так keyingi поглощение o'tib ko'ramiz bu yerda так ну в принципе mana bu yerda yani man ham baga поглашение bor ну sal impulslar joyida qotib qolganligi uchun yaxshi ishlamagan так yana topsak undan ham kuchiroq time fram mana yana bir martalab kitobda formatsiya bo'lgan mana bu yerda pinbr chap ko'z burun o'ng ko'z hamma yoq cчеtki hamma yoq zo'r hech qanaqangi muammo -ma yo'q hozir yana bir martalab sizlar bilan topib ko'ramiz именно a mana mana bu yerda bor ekan mana e'tibor bering mana mana bu joyga e'tibor bering mana mana bu yerda bir ikki uch to'rtta yashil sham deylik hozir manda rangi sariq и bitta поглащение bor mana bu yerda yutib yuborgan и mana bu yerdan bittami ochiladi mana ma shu yerga loss qo'yib qo'yiladi lekin narx nah, нормальный tushib bergan sizni uh, deylik daromadingiz faqat mana shuncha judayam bir kichkina bo'ladi agar birga bir qo'yadigan bo'lsangiz lekin по faкту siz deylik qanaqadir yana qo'shimcha filtr ishlatib o'sha filtr bo'yicha bitimdan tushib ketadigan bo'lsangiz daromadni yaxshigina yig'ishtirib olgan bo'lardingiz son tariqasida gaplashadigan bo'lsangiz sizni stop loz taxminan yettiyu sakkiz punt daromadingiz o'ttiz yetti punkt bu besh beshyu tur barabar bo'ladi taxminan besh yarim barobar bo'lgan bo'ladi sizda такkki да to'rt baravar desangiz ham bo'ladi o'lchashga qarab так в принципе все biz hozir judayam bir kichkina timeframdamiz bu time frameda определенный narsa qiladi mana mana bu yerda bor ekan oxirgisini ko'rib qo'yamiz mana mana bu yerda bor ekan mana ma shu holat mana shu yerda поглощение bor mana o'sha свечhа qizil bitta oldingi sвеча yashil keyin mana qizil sвeчhа и mana manabu era stop endi yana bitta bitimga kirish usullaridan biri именно pinbarga boshqasiga ta'sir qilmaydi birinchi variant buzilishiga order qo'yish ya'ni probой qiladigan bo'lsa faqatgina siz bu bu joyda agar sellga bo'ladigan bo'lsa minimumini hisobga olasizda va mana shu shamni o'ttiz foizini inobatga olish uzr ellik foizini inobatga olishingiz kerak ellik foizini inobatga olishingiz kerak bo'ladi bu yerda qanaqangi agar ellik foizini inobatga oladigan bo'lsak ya'ni bu yerda aytilmoqdaki mana bizada ак pin bar pin bar pin bar ну no, mana mana bu yerda bor ekan qanaqadir g'alati pin bar pin bar turibdi o'ttiz foiz deganda siz buni o'lchaysiz yuqoridan pastga taxminan ну no, yigirma punkt deylik и mana shuni teng yarmiga pinbar hosil bo'lgandan keyingi holati teng yarmiga siz sell limit order qo'yib qo'yapsiz отложенный ордеr на продажу loss ancha qisqa bo'ladi stoplo mana bu yerda bo'lib juda judayam bir qisqa stop loss i mana shu bilan yaxshigina daromadni olib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi o'zizga aziz do'stlar endi yana bitta strategiya shundan iboratki так mana yana bitta strategiya shundan iboratki первый variиант order на пробитие buy stop mana mana bu joyda ya'ni limit orderlar bilan emasda stop orderlar bilan ya'ni mana qizil svetchalar keldi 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 рaz pinbar hosil etildi раз pinbar hosil etildi mana shu yerda siz pinbarni maksimumiga by stop order qo'yishingiz kerak nimaga by stop chunki narx mobodo yetib kelmasdan pastga qarab qulaydigan bo'lsa siz просто orderni o'chirib tashlaysiz chunki shunaqangi holatlar ham bo'lib qolishi mumkin lekin bu yerda mana stop qo'yilgan stop stopo pastga hamma yoq joyda hamma yoq to'g'ri qilingan va keyingi sham bizga tepaga o'sib bergan endi keyingi qiladigan ishimiz sizlar bilan hozir mana shu nimani tekshirib chiqamiz так pinbari bitim ochish uslublarini sizlar bilan bir tekshirib chiqamiz biz endi dodji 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 vu mana pin bar mana pin bar Aa, biz buni taxminan hisoblaymiz nechi punktligini No, o'n ikki yarim punkt olti punktiga daraja qo'yib qo'yamiz olti ikki punktiga mana bu balimit bizda bu birinchi yo'limiz stoplos любой Stop loss, любой holatda pastda bo'ladi mana u no, taxminan mana joyda bo'lishi kerak bo'ladi так uh, mana buni yo'q mana buni stopga qo'yamiz mana bu stoplo hozir bizda mana qizil yashil bitimga birinchi bar, bar, holda ko'rsatgan bitimga kirishim mana uh, bu by stop orqali ikkinchi holda bitimga kirishimiz sal bstop yuqoriroq qo'yiladi shu o'zigizga qarab уверенносlingizga qarab siz bu yerda bitim ochishingiz kerak siz hozir mana даже живой bozorda o'tirib ko'rishingiz mumkin uyda o'zingizga qo'shimcha uy vazifa qilib ana yurib berdimi yurib bermadimi yana bitta judayam bir muhim jihat shundan iboratki то что shamlar mana tepaga ko'tariladiyu sham tepa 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 bo'ladiyu mana yana bir martalab narxi oshdi ana mana shu holatdan keyin qizil sham bo'lishi kerak mana qizil и qizil deylika uzr deylik mana mana bunaqangi sham bor uzun bit pinbarga o'xshagan sham bor mana shu holatdan keyin ya'ni bir xil rangdagi shamlar bor tepaga qarab yurgan balkim pastga qarab yurgandir ular farqi yo'q narx qizil ham bo'lishi mumkin ana o'shandan keyin pinbar chiqadigan bo'lsa любой prics analz yaponskiy svechai figurasi chiqadigan bo'lsa mana shu holatdan keyin judayam bir katta ehtimol bilan naqd teskari harakatini qilib mana shu harakatni pinbardan oldingi bo'lgan harakatni birinchi holatda ellik foizga yopib beradi ellik foizga ikkinchi holatda yuz foizga yopib beradi yuz foiz kamdan kam но no, buni holatlar ham bo'lib turadi judayam ну no, а так ellik foizini железnо sizga yopib berish kerak bo'ladi endi biz siz bilan дальше bu narsani ko'radigan bo'lsak bu yerda biz siz bilan hozir oqtarib ko'ramiz так qayerda bor ekan mana pastda misol uchun bor bu narsa qarang mana pastda bu yerda pinbar ko'rsatilgan lekin bu yerda bitta narsa bor zo'r pinbar yaxshi pinbar bo'ladigan bo'lsa bitta oldingi shamni soyasi pinbarni o'ttiz foizdan oshig'ini yutib yubormaydi ya'ni o'ttiz foiz oshig'idan yopmaydi bu yerda pinbar ishlagan qarang yaxshi ketgan tepaga н lekin mana bu svecha soya bilan bo'lib qolgan bu bu safar ishlagan keyingi besh safar ishlamasligi mumkin o'shanga bunaqangi holatlarni biz siz bilan olmaymiz ya'ni bu narsani ichiga kirib boraversangiz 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 judayam bir ko'p ma'lumotga ega bo'lasiz mana bu где tо mana qarang ellik foizini olgan ishlagan bu ham hammana mana mana bu holatda yana pinbar bor lekin bitta oldingi sham buni ellik foizini olib qo'ygan bu ham bizga hozirchalik deylik to'g'ri kelmaydi bizga to'p deylik iloji boricha kitob teping bar mana man bu narsani topdim kitob teping bor mana mana shu kitob teping pinbar chiqdi aziz do'stlar eslatib o'taman sizlarga определенный holatlar sodir bo'lishi kerak что pinbarni ochib savdo qilish uchun mana mana bu yerda kelgan cho'qqida ya'ni loкальniy maksimum yangilagan buni deylik maksimumi buni maksimumidan ko'ra pastroq va mana shu yerda pinbar yangilagan bitta oldingi chap ko'zi ham mavjud o'shandan keyin bemalol bitim ochib siz selga kirib daromad qilib ketganhingiz mumkin edi так yana oxtarib ko'ramiz sizlar bilan bu yerda yo'q kelinglar hah bir tiyre o'ti ko'raylik hah birda bo'lishi kerak edi тak has birni oxtaramiz sizlar bilan bu taraflarda kamroq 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 почти yo'q desa ham bo'ladi de. endi H4 to'rtni sizlar bilan ko'radigan bo'lsak agar mabodo H4 time frame bo'yicha men faqat qarang a qatlarni hozir nazorat qilyapman mana bu joy ma katlard, katlard, yo mana bu joy yo mana bu joy yo mana bu joy ya'ni yo mana bu joy ya'ni yo maksimumlarni yo, yo minimumlarga nazar solib bormoqdaman men hozir о mana в mana oxirida bizda sodir etilibdi Ma bu narsinu, man masu, no bu mana bu narsa ja uh, man xohlagandaqangi emassu n bu narsa ham mana bo'laveradi qarang aziz do'stlar bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita shamchadan ikkitasi qizil hammasi tepaga qarab yo'naltirilgan yo'naltirilgandan keyin mana bu pinbar sodir etilgan va oldida bitta shamchasi ham bor и keyin nima bo'lgan bu holatda mana bu yerga sellga kirasiz mana stop stoplos и mana o'zigiz bilib olnar qanchalik bu yerga tashagan так Uh, kitobde variantini man hozir oqtarib ko'raman bo'lsa kerak deb o'ylayman uzun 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 o mana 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 rosa chiroyli moment rosa chiroyli moment mana aziz do'stlar bitta qizil sham ikkita uchta to'rtta beshta oltita yettita va ana holini undan keyin pinbar simon uh, svecha hosil etilgan bu mana shunaqangi holatlardan keyin ya'ni impuls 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 yoki bir xil rangdagi shamlar keladida ana o'shandan keyin sizga e, pinbar qoldiradigan bo'lsa bu juda yam yaxshi pinbar deyiladi va ehtimoli boshqa pinbarlarga nisbatan ancha oshadi e, mana shu yerda sizni qiladigan ishingiz bitta xolos siz nima qilishingiz kerak bu yerda siz bu yerda bitim ochishingiz kerak ya'ni qanaqangi bitim ochishingiz kerak e, siz mana mana shu yerda bayga kirishingiz kerak delik sham sразу yopilgandan keyin agar ol olaman desangiz mana shu joydan keyin сразу buy bo'lishi kerak va mana bu joyga siz yani, stop loss qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi aziz do'stlar endi sizda stoplosz уровен oltmish ikki punkt atrofida bu lокальnо kirganingizdan keyin bir yuz yetti punkt bergan ya'ni bir yarim barobar o'zi bergan keyin stopni olib ketgan qarang qanchalik to'g'ri kirganmiz va shuni hisobiga o'sha biz sizlar bilan ko'rib chiqqan pinbarimiz judayam bir yaxshi ishlov bergan youtube yuborish formatiyalarida ham shunaqangi обязательно bizga bir xil holdagi an yana bir martalab nah, bu narsani chizib beraman обязательно bizga bir xil holdagi shamlar kerak bo'ladi mana narx ko'tarildi ko'tarildi yana chiqdi rangi ham bir xil razmerlari размерlari там har xil bo'lishi mumkin bu unchalik страшный narsa emas ana undan keyin mana bu yerda mana bunaqangi sham hosil etildi mana bunaqangi sham hosil etildi и oyoqlari uzun deylik mana shunaqangi holat bo'lgandan keyin mana shu holatda ko'pincha narx bitta oldingi harakatni teng ellik foizini yopib beradi yoki yuz foiz mana shu bo'shliqni yopib beradi mana mana shu bo'shliqni yuz foiz yopib beradi именно mana shu holat bo'ladigan bo'lsa obязательно определенный impulslar kerak bo'ladi sizga yoki определенный narx harakati bir xil narx bir xil rangda tepga qarab ctushib ketmoqda ana o'shanda pin bar sodir etilmoqda конкретно mana shu svechaga kirib daromad qilsa bo'ladi lekin to'g'ri qilingan holda обязательно shoshib qolmaslik kerak kallami bira joyga qo'yish kerak o'tirish kerak o'ylash kerak analiz qilish kerak ana keyin deylik besh sekund bitim ochgani vaqt sarflash kerak bitim ochish eng oson narsa bozorga qarangiz Um, bseni bosasiz yo'q eng muammo narsa eng qiyin uh, narsa bu bozor mohiyatini tushunib yetish va shu narsadan tajriba oish intuitsiyani rivojlantirish shu yerda biz o'rgangan narsalar bo'yicha ham mana o'zlaring ko'rib turibsizlar определенный bitimlarni bemalol ochib ishlasa bo'ladi mana mana bu holatda ham qarang nima narsa bo'lgan bu holat ham rosa qiziq holat ekan так bu tepadan pastga qarab impulslar bilan kelgan mana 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 impulslar bilan kelgan keyin bir dona hech narsa qilmaydi bir dona bo'ladigan bo'lsa bir dona yashil sham bo'lib yani, qolgan ana undan keyin yana qulagan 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 mana bu chap ko'z mana bu pinbar pinbarni o'zi va mana shu yerdan keyin sizlar ko'rishlaring mumkin так mana mana shu yerdan mana pinbar tagidan buy mana shu yerga stop loss и take profit xohlasalaring o'zlaringni sistemalaringga qarab qo'yishlaring mumkin и bitta narsaga bu yerda siz e'tibor berishingiz kerakki mana mana bunaqangi impulslar mavjud обязательно impulslar mavjud va pinbar kitobda и bitta oldingi chap ko'zi ham formatsiya bo'lgan chap ko'zi ikkinchi mana shu pinbarni ishlatish uslubi mana bundan oldin aytib o'tganimdek ikkinchi uslubi siz buni o'lchaysiz Aa, siz buni o'lchaysiz o'lchaganingizdan keyin sh yarmiga siz ellik foiziga buy limit order qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi by limit order yoki pinbar yopilgandan keyin yopilishi bilan mana shu yerdan bayga kirishingiz kerak yoki pinbarni yuqorisiga maksimumiga mana bu yerga buy stop order qo'yib qo'yishingiz kerak bo'ladi bu uchinchi yo'li уже -e. nimaga unaqangi chunki pinbar yopilgandan keyin deylik narx manabu -ma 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 narx ложный пробой qilish mumkin stop loslar yig'ishtirib ketib hammasini keyin pastga qarab ketib qolishi mumkin tushundiz shuni hisobiga odamlar bystop yoki limit order ishlatadi bu kак qo'shimcha filtr sifatida siz ham o'zizga xohlagan narsangizni ishlatsangiz bo'ladi aziz do'stlar do'stlar qiziqarli video bo'ldi deb o'ylayman komentariyaga yozamiz agar yaxshi ketib turgan bo'lsak komentariyaga yozsalaring qanaqangidir sharh bersalaring отзыв bersalaring biz xursand bo'lardik man ham tushunardim yoqyaptimi yoqmayaptimi nima narsaga urg'u berish kerak nima narsani o'zgartirish kerak qanaqangi videolar yozilishi kerak va hokazo o'shanga yordam berib baholab tursalaring xursand bo'lardik va keyingi videolar yozgani motivatsiya ham bo'lib turardi hammaga katta rahmat aziz do'stlar salomat bo'linglar